Assalomu alaykum, hurmatli gruppadoshlar. Hammangizga xayrli kech. Suhbatimizni ochiq deb boshlayman, ochiq deb e'lon qilaman. Bugun qanday suhbat o'tamiz? Xabaringiz bor, ikkita darslik e'lon qilganman. May, iyun oylarida. Ong osti bilan ishlash. Ikkinchisi o'sha hayotingizdan chiqib ketgan yoki o'sha oilaviy murosaga kelolmayotgan oilasi buzilish aravasida yoki buzilib ketgan insonlarni bilan ishlash, ya'ni o'sha insonlarni oilaga qaytarish haqida ong osti bilan ishlash va o'sha darsliklar. O'sha videodan keyin menga ko'pchiliklar lichkamga yozdi. Azizlarim, agar sizning oilangiz buzilib ketib, turmush o'rtog'ingiz uylanib, farzandli bo'lib ketgan bo'lsa, oradan 10 yil, 13 yil, 8 yil o'tib ketgan bo'lsa, buni iloji yo'q. Mendan xafa bo'lmang, men sizga sehrgar emasman. Chunki bo'lmaydigan narsani men sizga va'da berib bo'ladi deb ayta olmayman. Chunki turmush o'rtog'ingiz ajrashib ketib, boshqasiga uylanib, bolali bo'lib ketdi. Demak, sizdan butunlay ketdi u. U xohlamaydi orqaga qaytishni. O'shaning uchun bunday insonlar menga murojaat qilmanglar, iltimos. Murojaat qilishi mumkin kim? Bolalari bor. Mayli, 1-2 yil o'tgan bo'lsin. Turmush o'rtog'i hali uylanmagan bo'lsin, shu bo'ydoq yurgan bo'lsin. O'shanda insonlar yoki mana turmush oilasi buzilish arafasida turgan insonlar, oilalar murojaat qilishi mumkin. Ikkinchi darslik ong osti bilan ishlash. Kecha meni bu emas birinchi o'zingiz bilasiz, ko'pchilikda xabarlar bor. U yerdagi gruppada ham, bu yerdagi gruppadagilar ham bor insonlar. Bu gruppa ochiq gruppa. Ya'ni xohlagan odam kirib, xohlagan odam chiqib ketishi mumkin. Albatta, pulli gruppalarda pul to'lab kirasiz, u yerda ham xohlagan paytingiz chiqib ketishingiz mumkin. U yerda hech kim sizni majburlab ushlamaydi. Lekin uy gruppalarga kirish pulli gruppalar va darsli gruppalar bor. Men asosan meditatsiya praktikasini o'rgataman, meditatsiya bilan shug'ullanaman. Meditatsiya juda ham ko'p narsani beradi, juda ham ko'p narsani. Mana o'zingiz guvohi bo'ldingiz, agar ong ostingiz bilan ishlasangiz, g'oyibdan qayerdan kelishi mumkin? Pullar, xohlagan narsang qayerdan kelishi mumkin? G'oyibdan buni bo'lishi mumkin emas, siz ishonmaysiz. Ya'ni ongingiz ishonmaydi bunga. Ishlasang pul bo'ladi deysiz. Palonchi shaharga Rossiyaga boraman, ishlab pul topaman deysiz. Kelib uylanaman deysiz, uy quraman deysiz. Albatta xuddi shu narsa bo'ladi. Bilasizmi? Kelasiz Rossiyaga, qiynalasiz, topasiz pul. O'qilas, bulaq qilas, chunki siz oldindan aytdingiz, Rossiyaga boraman yoki boshqa davlatga boraman yoki o'sha O'zbekistonda o'zida yoki o'sha qaysi davlatda bu yerda, chunki hamma har xil davlatdan bor, Qozog'istondan, Qirg'izistondan, Turkiyada hamma bor bu yerda.
Xo'roz hamma joyda bir xil qichqiradi. O'zingda muammoingda, o'sha muammoing, O'zbekistondagi, o'zing davlatingdagi muammoingda, o'zingni muammoingda u yerga tashlab kela olmaysan. Yaqinlaring tashlab kelishi mumkin. Lekin o'zingda muammoing, qayerga borsang, soyangdek o'sha joyga boradi. O'sha joyda ham muammo bo'ladi. O'shaning uchun ong ostingiz bilan ishlashni o'rganing. Ko'p insonlar meditatsiya kurslarini olishga imkoniyati yo'q, vaqti yo'q, puli yo'q, xohishi yo'q. Shunday o'tirsa-da xohlagan narsasi shunday bo'lib qola qolsa, shu Loborxon bir nima desa, shu sehrli so'z aytsa, shuni ko'chirib olsa, yozib olsa, shuni qilsa, shu o'zgarib ketsa, unaqa narsa bo'lmaydi. Lekin g'oyibdan kelish bor. Hozir o'sha men o'quvchim bor edi, bormi hozir bu yerda, yo'qmi? Venerahon? Venerahon bor edi. Venerahon kecha Toshkent shahridan 3 xonali uyini Evroremont jihozlari bilan g'oyibdan bir tiyin pul sarflamasdan kalitini oldi. O'zi Rossiyada bo'lib turib. Nimaga, nima qildi u? Juda ko'p ishladi. U men bilan 6 oy pashti. To'rtta kursni bitkazdi. Shogirdlikka tushgan. Oilasi o'zgargan. Turmush o'rtog'i ham o'quvchim bo'ldi. Turmush o'rtog'i ham ishlari yaxshi bo'lib ketdi. Ikkalasi faqat urushardi, kelishmasdi. Qanday darsliklar olayotgan bo'lsa, yaqinlariga, qizlariga, farzandlariga, ukalariga aytib, ularni ham o'zgartiryapti. Chunki u inson ong osti bilan ishladi, o'zi o'zgardi, mazasini ko'rdi, ularga ham tatib ko'rish uchun ularga ham o'rgatdi. Ular ham shu narsani qilyapti. G'oyibdan bu siz ishonishingiz shart emas. Ishonmang. Ishonolmaysiz. Sababi ongingiz ishonmaydi bu narsaga. Siz ishonmasangiz ham men aytganimni qiling. Affirmatsiya, vizualizatsiyani qilsangiz o'sha narsani albatta o'sha narsani torta olasiz. Albatta, g'oyibdan bo'ladi. Ertalab oldi mana shuna ishni boshlaganimda, oldinda o'sha hozir endi uni aytmaymanki, oldin mana shu o'zimni ustimda ishlashni boshlaganimda, mana shu ong osti bilan ishlashni boshlaganimda, o'zgarayotganda intuitsiyam kuchayishni boshlaganda shu narsalarni aytaman. Ertalab turganda kallamga kelgan raqamni, ya'ni summani aytaman. Bugun mana shu pul menga keladi. G'oyibdanmi, kimdan farqi yo'q, bugun mana shu pul menga qo'limga keladi. Деньги сами приходят ко мне легко и быстро. Ana shuni aytaveraman. Miyamga aytaveraman shu narsani. Ana o'sha kuni o'sha aytgan pulimni keladi, o'sha aytgan pulim menga keladi. Men ko'chaga chiqib, hovli supurib, dvorni qilib yoki birovni ishini qilib, idish tovoq yuvib pul topmayman. Bu narsaga meni ongim ishlay, ongim chunki singib ketgan. Ongim o'sha g'oyibdan pul kelishiga ishonadi-da. Siz ishonmaysiz-ku. Ishonmaysiz. O'shaning uchun sizda yo'q. Sizda ishlamaydi. Ishonmaysiz, buni aytmaysiz, bajarmaysiz, buni qilmaysiz. O'shaning uchun bo'lmaydi. O'sha insonlar uchun men ana shu darsni o'taman. Xohlaydigan insonlar o'sha darsni olishni xohlaydigan insonlar nafaqat olishni va topshiriqlarni bajarib o'zini ustida ishlaydigan muxlislarimni taklif qilaman. Albatta bu bepul emas, bu
200 ming so'm o'zbekistonliklar uchun 14 kun dars qanday qilinadi, nima qilish kerak haqida bilasiz va o'sha narsani bajarib borasiz. Sizga o'sha motivatsiyalar, har xil affirmatsiya va qanday qilish kerak, ongingiz bilan qanday ishlash kerak, u yerda ham o'sha mana hozir gapirayotgan bo'lsam, u yerda ana shu meditatsiya, yengil meditatsiya jarayoni bo'ladi. Ya'ni meditatsiya qilasiz. Meditatsiya qilib o'sha qolgan narsalarni aytaman. Nima qilish kerakligini. O'shani bildingizmi? Bo'ldi. Oldingizga qo'ygan maqsadingiz, qandaydir bir summangizni aytasiz, o'sha masni aytasiz. Siz faqat aytganimdek, o'shani har kuni bajarishingiz kerak bo'ladi. O'shani bajarasiz, albatta o'sha niyatingizga yetasiz. Bor 100 ming dollar sohibi bo'l deganda qimida esimdan chiqdi nomi, agar oranngizda bo'lsa menman deng, Nexia 3 avtomobiliga ega bo'ldi. Nexia 3 avtomobilini oldi, sovg'a qilishdi. O'sha inson bormi oramizda? Yo'q ekan. Savollaringiz bormi menga? Assalomu Assalomu alaykum, alaykum. laborat. Va alaykum salom. Ovozim agar yaxshi eshitilmayotgan bo'lsa, uzr so'rayman, chunki men bugun mehmonga keluvdim, shuncha vag'ir vug'ur bo'lmasin deb plashadkaga chiquvdim tashqariga. Yaxshi eshityapti, gapiring. Yaxshi eshitdim. Bugun men o'zimga atelye oldim. Вообще классный, там ichida hamma jihozlari bilan hozir kechqurun просто kech bo'lib qoldi, rasmga tushirolmadim. Ključini qo'limga berib договор qildik. Tabriklayman. Kecha menga nima degandingiz? Rah, rah. Qizingizga Ha. Вообще, tushkunlikka ano. tushib qoluvdingiz. To'g'ri, to'g'ri. Umuman kutmagan joyimdan qoldi. kelib qoldi. G'oyibdan kelarmikan hamma narsa? Ishondingizmi? Ha, Ha, keyin kechqurun kechqurun menga menga depoziti bilan depoziti bilan to'lanadi dedi. to'lanadi. Ha, deb Ha, shunga deb ham shunga rozi ham rozi bo'ldim-da. bo'ldim-da. Ertalab Ertalab affirmatsiya chiqdim. chiqdim. Borganimdan keyin Borganimdan bir keyin bir depozit qabul depozit qabul qilaman deb qilaman. aytganimdek bo'ldi. Keyin sizni bir Keyin shogirdingiz bor ekan, uchrashib qoldim. Go'zal opa deykan, atelye ochgan ekan shu Ha, men sizga aytdim. kecha o'tirib просто atelye u vaqti chiqqan yo'q edi, kecha ovqatlanganimcha iftorlik vaqtida bir adres chiqib qoldi, shunday telefon qilsam, ruscha gapirsam, u kishi keyin salom alaykum, o'zbekchamisiz dedi. Ha, dedim. Opa, dedim, men shu bir haftada bir ikki kun ishlamoqchi edim, shu uyda vaqtim bor edi, dedim. Ha, keling, dedi. Bugun keyin pomeshchini olib, kalitlarni olib borsam, shu ayol ish qilib qilib keyin nimadan gurung chiqdi, shu psixologiya bo'yicha o'qiganman u vaqt, deb keyin kuldida u kishi. Kimni o'rgangansiz, o'qigansiz? Men hozir ham o'qiyapman, dedim. Keyin Lobar opadan, Lobar Altinbekova desam, u kuldida. Men ham o'qiganman, dedi. Meni taniydi u kishi, dedi. Go'zal desangiz, dedi, biladi. Men aytdim, ha, bir kun aytuvdi u kishi, dedim. Kimdir shu yerda atelye ochgan, nima qilgan deb, dedi. Shu xullas, ikkalamiz 1 soatmi 2 soatlar gaplashib o'tirdik u ana bilan, go'zal opa bilan. Keyin sizga salom aytdi, dars boshlansa salom aytib qo'ying deb. Rahmat, salomat bo'lsin. O'sha kishi ham mana shu darsni boshida, birinchi kursligida Ha. maslahat qilaverardi. Olov ruhiy tushkunlikka tushib qolgandi. Yaqinda ham o'sha bir hafta oldin ham menga Aytdi. aytdi. Ha, sizdan sizdan juda minnatdor minnatdor bo'ldim. bo'ldim. Juda oilamni o'z anusiga qaytardim. O'qib ancha narsa o'rgandim. Ertaga nasib bo'lsa tikishxonamni ertalab borib ishga tushiraman. O'zi hamma narsasi tayyor. Keyin sizga rasmga tushirib tashlavoraman. Вообще kutmagan joyimdan bo'lib qoldi-da. Tabriklayman. Bundan ham kattasi bo'ldi. Bundan ham Rahmat. yaxshilarga loyiqsiz. Rahmat. Rahmat.
Kecha bir mahallargacha shu sizni gaplaringizdan dars tugagandan keyin o'tirib rosa shu og'iz yopar mahalgacha meditatsiya qildim, affirmatsiyalar aytdim, shularni ham baribir foydasi ham bo'ldi. Kecha o'zi sizni gapingizdan keyin ham rosa o'zimni uspokoit qildim-da, o'zimga o'zim nima berib. Asosiysi turmush o'rtog'ingiz Rahmat sizga shuncha shuncha nimalar nimalar berganingiz maslahatlar uchun, berganingiz yo'l ko'rsatganingiz uchun. Bizdan yutug'imiz sizni ham yutug'ingiz. Birgalikda. Albatta, sizning mevangiz mening mevam. Yaxshi, tabriklayman. Davom eting ishingizda. Rahmat, rahmat. Rahmat. Kam bo'lmang. Bugun kechga agar uyga borsam kech bo'lib qolsa ertaga pul ana darslikda 4-chi kurs pulini tashlab yuboramanda kartangizga. Kartangizga. Xarish, xo'p, mayli. Yaxshi. Mana yana bitta sizga tirik inson o'zini natijalarini aytdi. Nimalar bo'ldi? Nimalar kechagina tushkunlikka tushdi. Boruvdim, ochmayman, senga bermayman dedi. Lobarapa motivatsiyalar o'zini nimasi tushib ketgan, ruhi tamoman tamomlama. Keyin telefon qildim, gaplashdim, o'zi gaplashgani o'zi bilindi. Keyin aytdim, ko'tardim ko'nglini, shunday qil, bunday qil. Bo'ladi hamma narsa. Agar astoydil inson xohlasa, nimaiki bo'lmasin. Inson astoydil xohlasa, albatta u narsaga erishadi. Astoydil xohlash kerak. Va o'sha narsa maqsadga qattiq turish kerak. Yiqilib qolish kerak emas. Yosh bola nimaga yurib ketadi? Birdaniga yurib ketmaydi-ku. Yiqiladi, yig'laydi, turadi, yuradi, yana yiqiladi, baribir ham turib, yana yurib ketaveradi, yig'lab. O'shaning uchun keyin yurib ketadi. Bilasizmi? Bormi shunday chaqaloqlar, yosh bolalar? Bo'ldi, yurmayman. Qo'rqoq, yo'q-ku. Yo'q, shunda ham yuraman deydi. O'shanday bo'ling. Maqsadingizni qo'ydingizmi? To'xtamang. Oldingizga qo'ygan maqsadingiz bitta maqsad. Ana shu maqsadga yetaman. Bu mana shungacha ungacha to'xtamayman deydi. Albatta, albatta erishasiz. O'zingizga kuch bering. O'zingizga birinchi o'rinda o'zingizga ishoning. Inson o'ziga ishonmasa, endi bilmayman qanaqa odam bo'ladi. Inson o'ziga ishonishi kerak. Ko'p insonlar mana shu yoshlikda ko'p nima ko'rganda aziyat ko'rgan ota-onadan, o'qituvchilardan, katta bolalardan izza unijeniyada anaqa ustidan kulishlar, boshqa narsalar. Yo mana shu otasi yoki onasi sen odam bo'lmaysan. Sen avval eplab maktabingni o'qi. Yoki ustoz shunaqa deydi. Seni akang ham shu odam bo'lmagan, otangni ham o'qitganman, otang ham shunaqa bo'lgan, sen ham shusan, oilangda shunaqasan, ana shu inson ana shunday deb aytdi, ana shu insonlar mana shu bolalarni shu narsaga o'zi ong ostiga sopib qo'yadi. Ong ostida qolib ketadi o'sha narsa. Bir marta aytadi, ikki marta mana shu tasdiqlash, bilasizmi? Affirmatsiya degani bu tasdiqlash. O'sha mana uyda otasi, onasi mana shuni qaytaraversa, qo'lingdan kelgan ishni qil. Qo'lingdan kelgan ishni qil. Qo'y unga buzib qo'yasan. Qo'y u yoqqa borma. Otang cho'pon bo'lgan. Qanaqa shaharda o'qish? Qaytaraversa mana shu gapda bu tasdiqlash degan affirmatsiya. Mana affirmatsiya bo'ladi. Bitta gapni qaytarish affirmatsiya bo'ladi. Ya'ni tasdiqladi gapini. Tasdig'im topdi, bo'ldi. Boshqa hech qanaqa o'zgartira olmaysan u narsani. Taqdiring seni belgilandi, bo'ldi. O'shaning uchun bolalaringizga shu narsani gapirmang. Men senga ishonaman. Seni qo'lingdan keladi. Bir marta o'xshamadi, ikki marta o'xshamadi. Sen oldinga qo'ygan maqsadingdan hozir qilsang, bo'ldi. Sen demak maqsadingga erishmaysan. Maqsadingga erishmasang yaxshimi? Yo'q. Men xohlayman judayam o'sha narsaga, o'sha maqsadimga erishishni. Uy, avtomobil, o'qish farqi yo'q. Atelya, Oqilaxonga o'xshab. Inson endi bo'ldi, nima bo'ladi endi? Bizda ota-onam shunaqa deb bo'ldi, biz shunaqa yashayapmiz.
Endi nima qilib bo'lamiz kelajakda? Mana shunaqa yashayveramizmi? Biz taqdirimizga pechat qo'yilgan bo'lsa, tasdiqlangan bo'lsa endi yo'q. Endi siz o'sha ongi ostingizni o'zgartirishingiz kerak. Chunki siz yoshligingizdan ongingizga ana shu gapirib, gapirib singdirib qo'ydi. Pul yomon, pul yaxshi ko'rmas kerak, pul insonni buzadi. Pul qo'lda kiri. Pul o'lsin. Faqat negativ so'zlarni aytib-aytib. Otangiz, oilangiz, otangiz, onangiz nima? O'rta hol, kambag'al, qiynalib, qarzga botib katta qildi. Ularning otalari ham shunday bo'lgan. Cho'pon bo'lgan, slesar bo'lgan, dehqon bo'lgan, ulay bulay qilib yashab o'tdi, bo'ldi. Siz endi siz hayotingizni boshqa hayotda yashang, xohlagan hayotda. Hayotga, dunyoga inson dunyoga kelganda sizning qanday yashashingiz, boy yashashingiz, kambag'al yashashingiz yozilmagan azizlarim. Yozilmagan. Sizning qachon o'sha uch oylikda yuragingiz urgan, urush boshlaganda, sizda o'sha ruhingiz joylashganda yurak urush boshlanadi. O'sha paytda qachon o'lishing, mana shu dunyoni tark etishing yozilgan xolos. Farishtalar bilan insonlarning nimasi inson farishtalarga berilmagan imkoniyat bizga berilgan. Biz tanlash huquqiga egamiz. Nimaiki tanlamaylik, Alloh yaratgan bizni qo'llaydi. Farqi nima? Yomon ish qilayotgan bo'lsangiz ham, savob ish qilayotgan bo'lsangiz. Sababi sen tanlash huquqiga egasan. Nimaga? Ko'p yomon ish qilayotgan insonlarni ham Alloh asraydi. Sababi u shu yo'lni tanladi. Keyin u o'zi o'sha nima? Bu nima? Do'zax yo'lini tanladi. Kimdir savob ish qiladigan bo'lsa jannat yo'lini tanladi. Farqi yo'q. Bunisiga ham yordam beraveradi, unisiga ham yordam beraveradi. Siz qaysi yo'lni tanlayapsiz hozir? Siz qisqa o'zingizga men mana shuni yashayveraman, menga bo'laveradi. Kunim o'tsa bo'ldi. Ustim butmasa bo'ldi. Shunisiga xudoga shukur. Bo'ldi. Demak, yaratgan ham aytadi, demak senga mana shu xudoga shukur ekan, mana shu ahvolingga rozi ekansan, bo'ldi. Undan oshig'i senga yo'q deydi azizim. Lekin ko'pini xohlayman, men ko'p pullar bo'lishni xohlayman dedi. Lekin ko'p pullar qancha? 1 so'mga 1000 so'mlik. 1 million ham chiqmaydi. Men senga ko'p pul. Ko'p pulda, ko'p pulda. Raqami bo'lish kerak, soni. Qancha pul xohlaysan desang, shuncha. Pulni nima qilasan desa, uy olaman dedi. Sen demak, seni maqsading noto'g'ri qo'yibsan maqsadni. Nega? Qanaqa? Qanaqasiga noto'g'ri? Maqsad uyku, pul emas-ku. Pul faqat nima? Bu puldan foydalanasan faqat o'sha pulga sotib olasan. Agar sizda bir chamadan million dollaringiz borda, orolga tushib qoldingiz. Pullar sizga hech narsa bermaydi. Hech narsa. Sredstva, o'sha narsalarni sotib olishingizga aylantirishga-da narsa. Aslida nima deding, uy edi, avtomobil edi yoki uylanish edi, boshqa narsa edi. Sen pulni maqsadga qo'yibsan. O'shaning uchun ham o'sha pul yo'q senga. O'shalarni o'rganasan, o'shalarni bilasan, ongi osti bilan ishlaysan, hayotingni o'zgartirasan. Buning uchun men sizlarga yordam beraman. Kimda kim albatta xohlasa, lichkamga yozishingiz mumkin. Darslarga ko'p o'quvchilar olmayman. Unsiz ham meni guruhlarim dars o'tadigan dars guruhlarim juda ko'p. I platni suhbat o'tadigan guruhlarim ham bor. O'shaning uchun men hammaga o'sha chegaralangan o'quvchilar qabul qilinishi. Har birtangiz bilan ishlash, ya men charchab qolaman. Ya'ni energiyam yetmay qoladi. Savollaringiz bo'lmasa, azizlarim, biz sizlar bilan xayrlashamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Sabar opa. Labay. Kecha shu siz menga aytganingizdan keyin oddiygina qilib yozib qo'ydim. Siz mana shu yaqin kunlarda, shu mana shu roza tugamas yaqin kunlarda meni o'zim shaxsiy shu ateliyam ochilishini xohlayman deb yozib qo'ydim kecha. Şu boya
aytganingizda men ham to'xtab qolmadim. Men ham shu Moskvada 3-4 marta atel ochganman, qancha bankrotlarga uchraganman. Keyin shu sizni topib maslahat olganimdan keyin yana dalshi продолжение qilib ketdim. Shu uchun kurashdim yana. Çünkü sizde özünüzde bugün ishonch bo'ldi. Siz meditatsiya olyapsiz. O'zingizga ishonch bo'l paydo bo'ldi. Oilangiz o'zgardi umuman. Turmush o'rtog'ingiz o'zgarib bor. Men aytgansiz har doim aytasiz. O'sha nima? Siz ishonyapsiz. Demek bitta o'sha bitta narsa bor ekanki, hayot o'zgarar ekan. Bitta sizda emas, bu yerda ko'p insonlar, bu yerda men ko'p o'quvchilarim bor. Agar so'z bersam, har birtasi gapirishi mumkin. Nima? O'zingiz bilasiz, darslarda eshitgansiz. Mana hozir siz maqsad shu astoydil, birinchisi astoydil xohlashingiz edi. Astoydil xohlayotgandingiz, ko'rdingizmi? Birinchisi, ha, ishlayapti. Astoydil xohlaganingiz, ikkinchisi mana meditatsiya qilganingiz, siz energiya aurangizni kuchaytirganingizda. Uchinchisi mana yozdingiz, tasdiqladingiz o'sha narsani, xohlashingizni. Ko'p vaqt o'tkazmadi, 24 soat o'tmadi shu shekilli biz siz bilan suhbatlashganimizga. Endi 24 soat o'tdi suhbatlashganimizga. Sizni atel olganingizga 24 soat o'tdi. Hech qancha o'tgan yo'q. Keyin biz siz bilan gaplashamiz. Qanday boya sizga darsga kechikdingiz? Qanday agar siz pul bilan оборот qanday pulda u yoqqa tikishingiz kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha siz bilan maslahatlashamiz. Ikkalamiz gaplashamiz. Qanday pul o'sha bo'lish kerak? Qanday raqamdagi pul? Любой raqamdagi pul ketmaydi u yerda. Tushundingizmi? Agar 2 raqam bo'lsa, demak bo'ldi, siz bankrot bo'lasiz. O'shaning uchun men siz bilan keyin aloqaga chiqaman. Bugun emas, albatta ertam bor, indin bor siz bilan gaplashamiz. O'shanda men sizga har maslahat olaman. Bugun prosta borib kalitlarni olib, dokumentatsiya ishlarini qilib keldim-da. Ha, yaxshi, mayli. Unda sizlar bilan xayrlashamiz azizlarim. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Hammangiz baxtga, quvonchga, katta-katta boylikka loyiqsiz. O'zingizni o'sha narsaga loyiqlik ko'ring. Loyiq ko'ring. Bo'ldi, yetar. Lobar opa, Lobar opa. Men gapiryapman. Agar men gapirayotgan bo'lsam, iltimos, gapimni bo'lmay turinglar, Oqilaxon. Men sizga ovoz zo'r menga zo'r menga yetib qoldi. Men sizga yana so'z beraman. Hozirdan o'zgartirmasangiz hayotingizni, mana agar hozir siz 40 ga kirdingiz, 30 ga kirdingiz, 35 ga kirdingiz, mana shu 20 yil, 15 yil mana oldin ota-onangiz boqqan yosh bo'lgansiz, keyingi hayotingiz mana 10 yil, 15 yil, 20 yil qancha o'tgan bo'lsa, bu yog'i ham shunday yashab o'tmang. Qolgan hayotingizni rohat farog'atda izobiliyada o'tkazing. Izobiliya bu to'kin sochinlik, ya'ni hamma narsa degan. Nima deysiz Oqilaxon? Endi bu ateliyani menga kelgani u вообще men o'zim xohlaganimdan ham a'lo darajada bo'lganda, masalan, ichida hamma instrumentlar, mashinkalar, hamma narsasi tayyor, faqat borib ishlayman, arenda to'layman, bo'ldi. Oldingi safar ocholmadim, menga bermaydi ekan deb yig'laganingizda men sizga nima dedim? Hammasi yaxshilikka. Demak, u joy seniki emas ekan. Demak, hammasi yaxshilikka. Bundan yaxshi joy seni kutyapti, dedimmi? Kecha ham shu gapni gapirdim. Hozir o'zingiz shu gapni gapimni tasdiqlayapsiz. Juda yaxshi. Hamma sharoiti bor. Agar siz mana ko'rdingizmi, hayotingizda nimaiki bo'lmasin, qanday narsa bo'lmasin, hammasi sizni yaxshiligingizga, sizning yaxshi tomoningizga, hamma narsa. Ajrashib ketgan bo'lgan insonlar, ajrashib ketgan bo'lsangiz ham azizlarim, qaysi biringiz yig'lab siqtab o'tirmang, demak yaxshilikka. Xotiningiz ketib qoldimi, eringiz tashab ketdimi, demak yaxshilikka. Chunki men ham oilam bilan birinchi oilam bilan ajrashganman. O'sha paytda yig'laganman, siqtaganman, bo'kirganman, hamma narsa bo'lgan. Hattoki dorilar ichganman hayotimga zomin bo'lish uchun. Hayotimda o'sha yashagim kelmay qolgan. Hayotimda juda qiynalganman. Mana hozir men o'sha turmush o'rtog'imga, uni opalariga
Men rahmat aytaman. Agar ajrashmaganimda men o'shaqda nomim chiqmay, hozir ham nomim salgina chiqqandir. Umuman hech narsani bilmasdan yasha shu ekan deb yuraverar ekanman. O'sha menga chet ellarga chiqish, Rossiyada yashash, o'zimni ustimda ishlash imkoniyati bor ekan menga. O'shaning uchun ham demak, o'sha yerdan chiqishim kerak bo'lgan ekan. O'sha qishloqdan men chiqishim kerak ekan. Mana shu, sog' bo'ling azizlarim, omon bo'ling. Gaplashamiz, suhbatlashamiz. Savollaringiz bo'lsa, gruppaga yo bo'lmasa lichkamga yozishingiz mumkin. Muborakxon, bir nima demoqchimisiz? Sog' bo'ling, salomat bo'ling demoqchi edim. Mana shu Muborakxon ham 3 beraveribdi. Xonali, 2 xonali uyni g'oyibona tortib olgan. 1 tiyin pul to'lamasdan. G'oyibona prezidentimiz tarafidan mana shu yangi kvartiralardan birini sohibi bo'lgan. Bu ariza ham yozmagan, hech narsa qilmagan. O'zi hatto boyagi Veneraga o'xshab, Veneraxon Rossiyada bo'lsa, bu Turkiyada bo'lgan. Bir kun bu kishi ham gapirib beradi, albatta o'zini o'sha qanday bo'lgan nimalarini. Salomat bo'linglar.